Alvido bolalik. Qissa. 3-chi kasseta, 1-chi yo'l. 9 a qolsin. Boshqalarga ruxsat, deb e'lon qildi u. Zalda Asrorning sinfi qolgach, minbarga qalami bilan to'q-to'q urib, bolalarga tahdid bilan qaradi. 9 aga tushuna olmay qoldim. Mirsayev jamoat ishidan bo'yin tovlaydi. Adabiyot darsida insho yozmay chiqib ketadi. Geografiya darsida o'zini tuta olmaydi. Ammo sinf jamoatchiligi komsomol tashkiloti hech nima bilmaganday xotirjam. Sinf komsorgi qani? Karimberdiyeva, ish rejasini qayta tuz. Mirsayev axloqini komsomol majlisida ko'rish kerak. U komsomol emas-ku, dedi komsor qiz. Bilaman. Biz bunday anarxiyaga yo'l qo'ya olmaymiz. Yaxshisi bunday qilamiz. Uni avval komsomolga o'tkazamiz-da, keyin sharmandali ravishda o'chiramiz. Endi Ismatovning bugungi axloqi haqida. Men unda anti-ateistik kayfiyat sezdim. Sizning sinfingizda ateistik mavzuda alohida suhbat o'tkazamiz. Karimberdiyeva, eshitingmi, yozib qo'y. Sen Ismatov buvangni urushda qatnashganini ro'kach qilma. Necha marta taklif qildik buvangni? Biror marta uchrashuvga keldilarmi? Nimaga kelmasliklarini bilasiz-ku? Turob, sen aytgin. Men birovlarga maqtanish uchun jang qilmaganman deganlar. Lekin ikkita shuhrat ordenlari bor, o'zim ko'rganman. Bo'pti. Buni bizga ahamiyati yo'q. Kelmasalar yalinmaymiz. Lekin senga Ismatov, diniy tashviqot o'tkazishinga yo'l qo'ymaymiz. Bilib qo'y. Majlis tamom. Sinflaringa boringlar. Sinfga hamma kirishi bilan Asror Zoir bilan Turobni yoniga chaqirdi-da, cho'ntagidan pulni chiqardi. Dadam xafa bo'ldilar. Seni deb men ham gap eshitdim. Ma, bolalarga qaytarib ber, dedi Zoirga. Keyin 100 so'mni Turobga uzatdi. Bu bizdan to'yona ekan. Kerakmas, dedi Turob qo'lini orqasiga qilib. Olaver, dedi to'satdan ular yonida paydo bo'lgan ota ula. Olaver, to'yonadan yuz o'girish mumkin emas. Sen ham bir kun qaytararsan. Zoir, buni ham ber Turobga. Sinfdan to'yona. Yo'q, yo'q. Turob shunday deb orqaga tisarildi. Xafa bo'laman. Maktabdan ketib qolaman. Shunday qilsalaring, hamma narsa bor, yetarli. Faqat ashulachi yo'q edi. Zoir, bolalarga qaytarib ber. Bo'pti, olmasang olma. Zoir shunday deb pulni cho'ntagiga soldi. Bozor qilmalaring. Darslar tugagach, Asror ko'chaga chiqib Dilfuzani kutdi. Dilfuza tanaffusda ham ko'rinmagan edi. Asror ancha kutdi. U chiqavermadi. Endi ketaman deganida Zoir ko'rindi. Dilfuzani kutyapsanmi? Dedi Zoir unga yaqinlashib. Bugun kelmadi shekilli. Qayoqdan bilasan? Sening basharangdan bilaman, dedi Zoir kulib. U menga singil qatorida. Gapni boshqa yoqqa burma. Bilaman, darrov to'ng'ilaman, hazillashdim. O'zing nimaga qolib ketding? Komsorging bilan olishdim, ateistik mavzuda. Bilimini sinab ko'rdim. Qalay? Bir qo'ysam haqqim ketadi. Odam degan bilmagan narsasini bilmadim deb tan olsa-yu, qo'lidan kelsa o'rgansa. Hadeb valdiramay o'qib o'rganing dedim. Yo'g'i, shunday dedingmi? Uchi? Umi? Sendan keyin mening axloqimni muhokama qilsa kerak. Yo birga o'tkazar? Yo'q. Sen komsomol a'zosisan. Sening posagingni alohida qoqishadi. Ulgurmaydi. Komsomol majlisida o'zini fosh qilib tashlayman. Institutda sirtdan o'qiydigan odamning, komsorgning bilimi maktab o'quvchisinikidan past bo'lishi mumkinmi deb masalani ko'ndalang qo'yaman. Komsorgni o'zimiz saylaymiz. Duch kelgan odamni yuqoridan yuborishmasin deyman. Nima? Hozir hamma yerda boshliqlar saylanayapti. Bu yigit epla olmaydi komsorlikni. Har daqiqa lektor chaqirib ish qilyapman deb kerilib yuradi. Bu gaping ham to'g'ri. Menga qara, rostini pulni dadang qaytarib berdilarmi? Ishonmadingmi? Adangni sarpal bo'lsa ham bilaman-da. Sen boshqasan, adang boshqa. Sen xumda katta bo'lgan bolasan. Goxi-goxida xumdan boshingni chiqarib qo'yasan-u, keyin dimiqib yashayverasan. Bu nima deganing? Viktor Gyugoning kulayotgan inson degan asari bor. O'shanda bolalarni xumga solib boqishadi. Odamning tanasi o'sha xumga moslanib besonaqay bo'ladi. Seni tanangni emas, ruhingni xumga tiqishgan. Odamga o'xshamaysan sen. Nimaga o'xshamayman? Menga qara, dovdir desam dovdirmassan, gol desam golmassan. Adang nima desa ko'naverasanmi? Matematiklar maktabidan indamay ketishingni qara, Galvars. Adangga 5 yil chidirmakashlik qilarsan, balki 10 yildir. Keyinchi, boshqa bir otarchining quli bo'lib yurasanmi?
qiyin formulalarni yechishga yetgan aqling shunga yetmadimi? Juda o'zingga bino qo'yib menga aql o'rgataverma. Bu vaqtinchalik ish. Men o'qishni tashlaganim yo'q-ku. Hozir dadamga yordamim kerak. Ro'zg'or tebratish og'irligiga o'zingning ham aqling yetmaydimi? Ro'zg'orni sensiz ham tebratib oladi. Xo'p, adangning orqasidan ro'zg'or deb yuribsan. Anavi bezorlar bilanchi? Buni senga 1000 marta aytdim. Men borligim uchun ular senlarga tegmaydi. Bo'lmasa ko'rardilaring kunlaringni. Ola, sendaqa himoyachidan o'rgildim. Menga qara, ota ular bilan gaplashdim. Haligi pulga chinni servis oladigan bo'ldik. Nima deysan? Yaxshi o'ylabsan. Men hech ham yomon o'ylamayman. Muyulishda to'xtadilar. Shu yerda ularning yo'li ajraldi. Zoir, sen ko'p kitob o'qiysan. Dadam radioga yangi qo'shiq yozdirmoqchi ekanlar. Akmal Polat degan shoirning yangi she'rlarini topib bera olmaysanmi? Zoir bu gapni eshitib, asrorga ajablanib qaradi. Adang so'radilarmi? Ha, ko'zing tushsa ol deydilar. Adangni esi joydami? Bu shoirning o'lib ketganiga 10 yildan oshgan-ku. Sen qayerdan bilasan? Ve, istagan yozuvchingni so'ra. Nechta bolasi, nechta xotini borligicha aytib beraman. Unda qaysi shoirning she'rlarini olsinlar? Erkin Vohidovni bilasanmi? O'zbegimni yozganmi? Xayriyat bilarkansan. Men ertaga kitobini olib kelib beraman. Ular shu yerda xayrlashishdi. Zoirning kun tartibi asrorga ma'lum. Borib yuvinadi, ovqatlanadi, kitob o'qiydi. Bir soatcha ko'cha aylanadi. Keyin dars. Menga xumda o'siyapsan deydi. O'zi ku xumda yashayotgan. Bir xilda o'tadi kunlari. Gap desa qop-qop. Gaplariga qarab hayot qonunlarini shu bola kashf qilganmi deysan deb o'yladi asror uning orqasidan qarab. Aravachaga atalgan pulni hali Dilfuzaga bermagan edi. Shuni berib qo'yay deb Dilfuzaning uyiga yaqinlashib Azamxonovani ko'rdi. Avvaliga nima qilishini bilmay taraddudlandi. Azamxonova ham uni ko'rgan, berkinishning foydasi yo'q. Shu sababli Asror to'g'ri unga qarab yurib, yaqinlashganda salom berdi. Muallima Asrorni birinchi marta ko'rayotganday boshdan oyoq razm solib, "Salom" dedi-da yo'lida davom etdi. Eshikni Dilfuza ochdi. "Azamxonova senikidan chiqdimi?" deb so'radi Asror. "Ha." Shunday deb Dilfuza yerga qaradi. "Tez-tez keladigan bo'lib qolgan." "Tez-tez? Nimaga aytmoqding?" Dilfuza javob o'rniga yelka qisdi. "Nimaga keladi?" "Bilmadim. Dadam unga uylanadilar shekilli." "A? O'zlar aytdilarmi?" "Ha. Bizga rahmi kelayotganmish." "O'sha xotinda rahim bor ekanmi?" "Senchi? Sen nima deding?" "Mendan so'rasharmidi? Ukalarimni ham bolalar uyidan olib kelishadi shekilli. Seni bezori bolalar bilan yurishingni aytdi dadamga. Dadamning jahllari chiqdi. Ko'rinmaganing yaxshi ularga." "Ko'rinmayman, bo'pti. Balki uning kelgani chindan ham yaxshidir. Ukalaring bilan birga bo'lasizlar." Dilfuza yana yelka qisdi. "Meni tushunmasa kerak," dedi xo'rsinib. "U ming yaxshi bo'lgani bilan onamni unuta olmayman-ku. Uni balki mehribon ayol sifatida qabul qilishim mumkindir. Lekin ona o'rnida ko'ra olmayman. Bu unga borib-borib malol keladi." Asror unga javoban tayinli gap ayta olmadi. Cho'ntagidan pulni chiqardi. "Aravachaga ishlatarsan, bolalar berishdi." Dilfuza pulni oldi. "Asror, nima qilay? Qochib ketaymi yo? Esing bormi? Qayoqqa qochasan? Avval kelsin-chi uylaringga, keyin bir gap bo'lar." "Keyin deysanmi? Mayli kelsin-chi." Dilfuza shunday deb orqasiga o'girildi. Uning xo'rligi kelgan edi. Asror sezdi. "Ertaga birga ketamiz," dedi uning ko'nglini ko'tarish maqsadida. Dilfuza bosh silkidi. Asror uning yelkalari titrayotganini sezdi. Bu yoshda begona ayolni ona deb qabul qilishning naqadar og'ir ekanini Asror tushunmas edi. O'z dardining malhamiga muhtoj yurgan Asror o'zganing qayg'usiga sherik bo'la olmas ham edi. Odamzodga qayg'u alam botmonlab berilib, misqollab olinadi deganlarcha bor. Bu namni hollar hayotning zaharli izg'iriniga bemavrid duch kelishdi. Hali yaxshi yildiz otmagan, surxchalari zaif, kurtakchalari endi ko'z ochayotgan daraxt niholini ko'z oldingizga keltiring.
Iliq nafasi bilan tabiatni yerkalab uyg'otayotgan quyoshga peshvoz chiqaman deb turganida shamol yopirilsa, osmonni bulut qoplasa, so'ng sovuq yillar yetib kelib niholni bo'g'sa. Hozir Asror ham, Dilfuza ham shu sovuq yillar changaldagi navnihol holiga tushishgan edi. Dilfuzaga ko'ngli yarim bechora qizga onasining o'limi kammidi? Otasining baxti qaroligi kammidi? Bunday bokira qizga bu yozuvning nima lozimligi bor edi? Otasining uylanish niyatida ekanini, yana kim o'z muallimasi Azamxonova bilan turmush qurmoqchi ekanidan xabar topgach, hasratini kimga aytishni bilmay qoldi bu qiz. Hasratini toshga aytsa, tosh tars-turs yorilib ketmasmidi? Daryoga aytsa, suv orqasiga oqmasmidi? Osmonga aytsa, osmon qoq ikkiga bo'linmasmidi? Qiz bolaning hasratiga tosh chidamasa, suv chidamasa, osmon chidamasa, yana ham shu mitti yurak chidar ekan. Dilfuza ichiga yutdi dardlari, hasratlarini. Onasining suratiga qarab soatlab gaplashib o'tirdi. Mana shu surat atrofida, oshxonada, mehmonxonada, yotoqda begona bir ayolning yurishi ko'z oldiga kelganda chinqirib yuboray dedi. Biroq lablarini tishlab faryod yo'lini to'sa oldi. Alamlar girdobida ezilayotgan damda anhor bo'yidagi voqea. U narida turgan edi. Ammo hammasini ko'rdi. Tepkalashlarini ham, suvga otib yuborishganlarini ham. Hatto Qamariddinning cho'nta kavlayotganini ham ko'rdi. U maktabda bolalarning, ko'chada kattalarning mushtlashishganini ko'rgan. Lekin bunaqa yovuzlikka birinchi duch kelishi yodidan ko'tarilmaydi. Kichkinaligida dadasi, onasi uchovlashib mehmondan qaytishayotgan edi. Ro'parasidan ikki mast yigit chiqib dadasiga xirralik qildi. Dadasi bir nima degan edi, do'pposlab ketishdi. Onasi dod soldi. Dilfuzaning o'zi bo'lsa titrab, "Ada, adajon" deb yig'lab turaverdi. U o'shandan keyin ko'p o'yladi. U odamlarga dadasi yomonlik qilmagan bo'lsa, nimaga urishadi? Atrofda o'tib turgan odamlar nimaga oraga tushib ajratib olishmaydi? Shunga o'xshagan savollari ko'p edi qizaloqning. Bu savollarga javobi ham bor edi. Urganlar ham, ajratmaganlar ham yomon odamlar. Anhor bo'yida begona odamni tepkilashayotganda Dilfuzaning quloq ostida onasi dod deb yuborganday bo'ldi. U 10 yillar naryog'idagi o'sha faryodni eshitdi. Eshitdi-yu, qo'rqib ketgandan quloqlarini kaftlari bilan berkitib oldi. Badaniga titroq turdi. Biroq yig'lamadi. Tepkilangan odam suvga tashlangach, Qamariddin bir nima deb baqirdi. Dilfuza uning gapini anglay olmadi. Asror kelib, uning bilagidan ushlab yugurdi. Dilfuza qoqilib suqilib ergashdi. U anhor yoqasidan uzoqlashgani sayin onasining faryodi aks sado berib taqib qilaverdi. Uyga kelib zinalardan chiqayotganida ham, ichkari kirganda ham eshitdi bu faryodni. Bu faryodga bolalarning xansirashi, begona ovozning ingrashi qo'shilib ketdi. Yotganda karavotning g'ijirlashi ham birovning ingrashiga o'xshab eshitilib, sakrab turib ketdi. Momaqaldiroq guldirab yashin chaqnagan mahalda Dilfuza ham Asror singari bolaxonada edi. Momaqaldiroq gumburi uning yuragiga ham dahshat solgan edi. Ammo uni yupatguvchi, birdan yuzgacha sana deb maslahat berguvchi Munis mehribon yo'q edi. Tunni yolg'iz bir o'zi talvasida o'tkazgan qiz o'ziga mehribon bo'lgan yigitchaning taqdirini o'ylashga, uni himoya qila oladigan bahona qidirib topishga ham imkon topgan edi. Kinoda edik. O'sha ahvolda bundan durust bahona izlashga qurbi ham yetmas edi. Hozircha Asror Dilfuza bilan xayrlashib, Azamxonovaning maqsadini anglashga, qizning ahvoliga tushunishga harakat qila tursin. Dilfuza ham uyiga qaytib, onasining suratiga qarab iltijolar qilsin. Biz esa rayon militsiyasiga boraylik. U yerda Maqsud Solievni hayratga soladigan, g'azabini keltiradigan voqealar kutyapti. Asp yurish yoxud mayor Solievni pensiyaga chiqarishga urinish haqida hikoya. Maqsud Soliev idorasiga kelishi bilan navbatchi boshliq o'rinbosari yo'qlayotganini aytdi. Soliev yo'qlovning boisi kechagi masaladir deb o'yladi. U biroz yanglishgan edi.
biroz deyishimizning boisi kutilmagan yo'qlovga kechagi voqea turtki bo'lgan. Boshliq o'rinbosarining asosiy maqsadi esa o'zgacha edi. U mayorni kecha hech voqea yuz bermagandek, tunda telefonda gaplashmagandek xotirjam tarzda kutib oldi. "Sog'liq qalay?" dedi u mayorga sinovchan nazar tashlab. "Yomon emas," dedi mayor ham unga savol nazari bilan qarab. "Kattalar bilan maslahatlashib, iltimosingizni qondiradigan bo'ldik. 30 yil xizmat qilish katta gap. Xizmatlaringiz qadrlanadi. Biz bu masalani ham kattalar oldiga ko'ndaran qo'ydik. Inobatga olinadi. Arizangiz kimda edi?" Mayor maqsadga darrov tushundi. Demak, tuni bilan telefonlar olishuvi davom etgan. Oxirgi xulosa esa shu: uni pensiyaga kuzatish. Mayor 30 yil badalida jinoyatchilar bilan olishib yengilmagan edi. Kelib-kelib bir mishqi tufayli yengilib kurash maydonidan chiqib ketadimi? 30 yil vijdoniga quloq osib yashashga tirishdi, ishladi, kurashdi. Endi toza vijdon bilan pensiyaga chiqib ketaman deganda jinoyatni yopishga yo'l qo'yadimi? Bular nima deb o'ylashyapti? Bundan 4-5 yil ilgari shunday qilishsa tushunarli. Zamon zo'rniki edi. Bugun zamon o'zgardi-ku. Yoki bular zamon o'zgargani quruq gap, zamon hali ham zo'rniki deb ishonishadimi? Talatning qonunga ishonmasligi to'g'ri bo'lib chiqmaydimi u holda? Ariza o'zingizdami? Bu savol mayorni chulg'ayotgan xayollar bulutini tarqatib yubordi. Qanaqa ariza? Ariza yo'q, dedi u dadil. Menga qotillikni ochish topshirilgan. Shu ish bilan bandman. Bilaman. Ish og'ir, mas'uliyatli bo'lgani uchun maxsus guruh tuzildi. Unga bo'lim boshlig'i rahbarlik qiladi. Masala kelishilgan. Kim bilan? Men sizga hisobot bermayman, o'rtoq inspektor. Ha, albatta. Na iloj. Hujjatlarni kimga topshiray? Bo'lim boshlig'iga. Ijozat bersangiz telefon qilib olardim. Xonangizda ham telefon bor shekilli. Bor. Ammo suhbatni o'z quloqingiz bilan eshitsangiz edim. Boshliq o'rinbosari ensasi qotib telefon apparatini uning oldiga surib qo'ydi. Solif telefon nomerini tera turib unga qaradi. O'rinbosar qo'lingdan nima kelardi deganday o'zini beparvo tutishga harakat qilardi. Lekin mayorning zirak zehni uning ichidan qirindi o'tayotganini sezardi. Har holda bu kichkina odam ijrochigina xolos. Hatto podpolkovnik ham ustalik bilan bu ishni o'zidan oshirib yuborgan. Alo, shahar prokuraturasimi? Mayor Solievman. O'rtoq Samandarov bilan ulang, iltimos. Samandarovni eshitib boshliq o'rinbosari sergak tortdi. O'rtoq Samandarov, Solievman. Assalomu alaykum. Ishlar yomon emas. Sizga aytganimdek bo'lyapti. Mirtilayevning ishi bilan Keldiyorovlar ishini shahar prokuraturasi nazoratiga olish kerak deb o'ylayman. Ikkovining aloqasi bor degan taxmindaman. Ha, muhim. Sababmi? Meni bu ishdan chetlatishmoqchi. Bu yerdagilarmi? Yo'q, eplasha olmaydi. Tajriba ham yo'q, dadillik ham. Ha, ozgina halollik ham. Keldiyorovga bas kela olishmaydi. Respublika prokuroriga o'zingiz ma'lum qilasizmi? Yaxshi. Men ishni hozir topshirishim kerak ekan. Topshiraymi? Xo'p. Mayor trubkani qo'ydi. Respublika prokuraturasidan telefon qilishadi. Menga ruxsatmi? Boshliq o'rinbosari o'rnidan turib Solievga g'azab bilan tikildi. Bo'limni obro'sizlantirishga nima haqqingiz bor? Yanglishayapsiz. Men haqiqatdan chekinmoqchi bo'lgan bo'limning obro'yini saqlab qolmoqchiman. Siz ham, boshliq ham, tuni bilan telefonbozlik qilgan qazo-qazolar ham chuchuvarani xom sanabsizlar. Men dumini qisib qochadiganlar xilidan emasman. Boshliqqa aytib qo'ying. Bunchalik qo'rqoqlik qilishi yarashmaydi u kishiga. Amal qo'ldan ketsa, keyinroq yana topish mumkin. Ammo vijdon odamga bir donagina berilgan. U qo'ldan ketsa qaytarib bo'lmaydi. Arizam esa tayyor. Shu ish yakunlanishi bilan ketaman. Boshliq o'rinbosari zimmasiga yuklangan vazifaning bunchalik mushkulligini bilmagan edi. Ana endi ishga shahar, respublika prokuraturasi aralashgach, nishonga faqat u ro'para bo'ladi. Keldiyorov, Keldiyorov deb ko'kragiga mushlayotganlar lip etib chetga chiqib olishadi. Yo'q, u o'qqa ko'krak tutib beradigan anoylardan emas. Boshliq o'rinbosari shu zahotiyoq o'yindan chiqish yo'lini topdi. To'xtang, o'rtoq mayor. Gapning o'g'il bolasini aytaymi? Menga tuni bilan uyqu berishmadi bular.
sizni pensiyaga kuzatish mendan chiqqan tashabbus emas, yuqoridan keldi. Bilaman. O'zingizni oqlamang. Bir marta Keldiyorov ishini ham yopganlar ma'lum menga. Ammo menga bir narsa qorong'i. Siz bilan men amal stolimizdan ajrab qolishdan qo'rqib, jinoyatchini qo'yib yuboramiz. U esa erta-indin kimningdir sho'rini quritadi. Ana shunda biz kimni ayblaymiz? Jinoyatchilar qatoriga o'zimizni qo'shamizmi? Siz yoshsiz. Faqat murosa bilan kun ko'raman desangiz yanglishasiz. Uzoqqa bormaysiz. Boshliq o'rinbosari istehzo bilan kuldi. Sizchi? Murosasizlik bilan nimaga erishdingiz? Bir umr inspektorlikdan boshingiz chiqmadi. Gapingiz to'g'ri. Menga yuqori lavozimlarni ishonishmadi. Chunki meni vijdonan ishlashimga ishonishardi. Turli maqomga yo'rg'alamasligimni ham bilishardi. Tushunyapsizmi? Ular mendagi vijdonning sotilmasligiga tan berishgan. Halol odamga yana nima kerak? Mana, ular sizni vijdonsiz deb bilib, shu vazifani yuklashgan. Siz esa yaltoqlanib ko'ngansiz. Axir bu sizga ko'rsatilgan ishonch emas, sizni haqoratlash-ku. Endi do'ptor kelganda xoinlik qilib o'yindan chiqmoqchisiz. Ijozat bersangiz chiqib ishimni qilsam. Zamon o'zgarib, endi katta gapiryapsiz. Vaqti kelganda o'zingiz ham yopgansiz ishlarni. Boshliq o'rinbosari yurakdagi yarani nishonga olgan edi. Solif boshini egdi. Hozirgi dadilligidan asar ham qolmadi. Vaqti kelganda yopganman ishlarni. Zamonni ayblamayman. O'zim gunohkorman. Bo'shlik qilganman. Maqsud Solif xonaga kirganida hamxonasi, o'tgan yili Dorul Fununni bitirib kelgan yigit boshini changallab o'tirardi. Solifni ko'rib chehrasi yorishib ketdi. Maqsud aka, bormisiz? Qayoqdan qidirsam keyin deb turuvdim. Boshim qotib qoldi, dedi Ishboyev. Nima bo'ldi yana? Dunyodagi eng og'ir ishni senga topshirishdimi? Bunaqa ishni siz boplaysiz. Menga jinoyatchini ko'rsatib, tutib kelding, qotirib tashlayman. Nimaga tushunmayapsan? So'raydiganingni tezroq so'ra, vaqt ziq. Ikkita o'g'irlik bir kunda, bir xil usulda sodir bo'lgan. Jabrdiydalarning ikkalasi ham bir hafta burun chet eldan kelishgan. 3 yil ishlab topgan narsalardan bir kechada ayrilishgan. Nimalar o'g'irlangan? Videomagnitofon, magnitofon, fotoapparat, G'arbiy Germaniyaniki. Ishboyev mayorga hayrat bilan tikildi. To'g'ri, fotoapparat ham olingan. Qayerdan bilasiz? Shunchaki taxminimni aytdim. Magnitofonning markasi Sharpmi? Shunday. Qanday o'g'irlashgan? Avval telefon qilishgan professor Sho Uzoqovning nomidan. Kim u? Sharshunoslik fakultetida bor ekan shunday professor. Lekin u hech nimani bilmayman deb turibdi. Xullas, bu ikki jabrdiyda shu fakultetda, shu professorning qo'lida o'qigan. Kechqurun 4 yigitcha videomagnitofonga xaridor bo'lib kelishgan. Uyga kirgach pichoq o'qtalishgan. Yigitchalarning ko'rinishlarini yozib oldingmi? Ha, nazarimda ikkala uyni bir to'da bosgan. Vaqtini aniqladingmi? Birinchi uyga kech soat 10 dan 5 minut o'tganda kirishgan. Televizorda qayta qurish projektori boshlangan ekan. 10-15 minutda chiqib ketishgan. Ikkinchi uyga soat 11 larda kirishgan. Vaqtini aniq bilisha olmadi. Kino ko'rib o'tirishgan ekan. Qani, menga uylarini ko'rsatish xaritadan? Ishboyev ko'rsatdi. Mayor chamalab ko'rdi. Mashinada 20 minutlik yo'l. Sen uy egalaridan so'rab bil. Kinoning qayerga kelganda eshik qo'ng'irog'i chalingan. So'ng televizor bilan bog'lan. Vaqtini aniqlash shart. Endi gap bunday. Omadli yigit ekansan. Sen qidirayotgan buyumlarni men kecha tasodifan topganman. Xorijdan kelganlaringni chaqir. Buyumlarni ko'rsatamiz. O'g'irlardan biri jingalak soch, to'ladan kelgan bola emasmi? Ha, shunaqa deyshti. Ko'rinishlardan boyvachcha bolalar ekan. Hozir suratkashga kir. Tunda bolalarning suratini olgan edi. Tez tayyorlasin. Solif shahar prokuraturasiga telefon qilib, voqeani bayon etdi-da boshqarmaga kelishlarini so'radi. Bir soat ichida hamma narsa ayon bo'ldi. Shahar prokurori Sanjar Keldiyorov va uning 3 sherigini qamoqqa olish haqida sanksiya berdi. Ishboyevning ishi o'ngidan keldi. Ammo Maqsud Solif boshlagan ish chap ketdi. U kalavaning uchini Keldiyorovdan qidirgan edi. Mirtillayevni o'ldirib, keyin o'g'irlikka tushgan degan gumonni aniqlash uchun hali ko'p urinish kerak. Pixini yorgan jinoyatchilar odatda shunaqa qilishadi. Kattaroq jinoyatni yashirish uchun kichikrog'iga qo'l urib, atayin fosh bo'lishadi. Nahot, Keldiyorovlarning shunga aqllari yetgan bo'lsa. Bu tergov chog'ida ayon bo'ladi. Ikki xil o'lchov yoxud qamoq jabrini tortgan bolaning fikrlari haqida hikoya.
shu yerda endi bir dam nafas rostlashga to'g'ri keladi. Qissa avvalda aytganimday, bolalar axloq tuzatish mehnat koloniyasiga, axbor bilan uchrashuvga borishim kerak. Asarning shu qismini unga o'qib berishim lozim. Va'dani bajarish muddati yetdi. Koloniya boshlig'i men bilan omonlashgach, axborning bir necha marta yo'qlaganini aytdi-da, uni chaqirtirdi. Biz axbor bilan kutubxonaga kirdik. Vaqtni tejash maqsadida men ortiqcha gap-so'z qilib o'tirmay, yozganlarini o'qiy boshladim. Oradan bir soatmi, ikki soatmi o'tdi, bilmayman. Har holda oxirgi bobni o'qiyotganimda tomog'im qurib, bir necha marta qisqa tanaffus qilishga to'g'ri keldi. Shunda ham axbor meni gapga tutmadi. So'nggi sahifani tugatganimdan so'ng ham biroz sukutda qoldi. Keyin o'zim kutgan savolni eshitdim. O'zim kutgan deyishimga sabab kitobxonlar bilan uchrashuvda albatta birinchi savol shunday bo'ladi. Bu bo'lgan voqeami? Bo'lgan voqea ekaniga ishonyapsanmi? Axbor yerga qisib qo'ydi. Hammasi to'g'ri. Shunaqa bolalar bor bu yerda. Bir xillari hayotdan juda alamzada. Ozodlikka chiqishgach ko'pga borishmaydi. Ularning maqsadi odamlardan o'ch olish. Qamariddiningiz shunaqa ekan. Hali u yana odam o'ldirsa kerak-a? Hozircha ayta olmayman. Seningcha kimni o'ldirishi mumkin? Haligi praktikant yigitni Talatmidi? Uning militsiyadanligini bilib qolsa o'ldiradi. Biladi-ku, sezib qoldi-ku. Sezdi, ammo hali aniq ishonchi yo'q. Ishonsa o'ldiradi, to'g'rimi? Men uning shashtini qaytargim kelmadi. Ko'ramiz, dedim kulimsirab. Ishonmagan joylaring ham bormi? Salimning qo'rqib yotishiga ishonmadim. Ko'chada birov pichoq urib qochdi deb doktorga borsa bo'lmasmidi? Yo'q. Bularning ahvolida bunday qilib bo'lmasdi. Vaziyatga yana jiddiy e'tibor ber. Ular odam o'ldirishdi. Buning oqibati nima bo'lishini barchalari bilishadi. Ayniqsa Qamariddin qo'rqadi bundan. Ikkinchi marta odam o'ldirishning oqibati ma'lum unga. Ikkinchi tomondan ular bu yaraga jiddiy qarashmadi. O'zi bitib ketadigan yara deb o'ylashdi. Endi Salimga nima bo'ladi? Biz sen bilan bo'lib o'tgan voqealar haqida gaplashaylik. Kelajak haqida hozir fol ochmaylik. Uni asrab qolish kerak. Nima uchun? Axir jinoyatni u boshladi-ku. Yana bir tomoni nashavand bo'lsa, u hali g'or, ko'p narsaga tushunmaydi. Oilasiga og'ir ekan. Oilasi o'ziga to'q bo'lsa, u yomon yo'lga kirmas edi. Keldi yorufchi, uning oilasi to'q-ku. Haddan tashqari to'q demaysizmi? Keldiyorovingiz o'g'lini taltaytirib yuborgan. Shu yerda ham bor o'shaniqa taltayganlar. Bolalarning ahvoli ma'lum-ku, lekin shunda ham taltaytiraverishadi. Ularni yo'qlab kelishganda ko'rsangiz, qamoqdagi bolani emas, izzatdagi bolani ko'rgani kelishganday. Savat-savat oziq-ovqat, nazoratchi, tarbiyachilar ham ularga alohida muomala qilishadi. Bizni bilmaydi, sezmaydi deyishadi-da. U bolalarning sharoiti boshqa. Salimdaqalarniki boshqa. Bu yerda ham ko'rinmas devor bor. Devorning u tomondagi bola ayb ish qilsa ham ko'z yumiladi. Chunki ular tarbiyasi yaxshilangan bola sifatida muddatidan oldinroq chiqishi kerak. Bu tomondagilar sal toyib ketsa tamom. Dizodan joy tayin. Muddatidan oldin chiqishga umid yo'q. Ota-onalari bu yerdagilarni ham qo'lga olib olishgan deb o'ylaysanmi? Bilmaganday gapirasiz-a. Shuncha kelib kuzatib sezmadingizmi? Mayli gapirmay, aytganim bilan isbotim yo'q. Ig'voga o'xshab qoladi. Siz menga boshqa narsani tushuntirib bering. Qamariddin atrofdagi bolalarga yo'l to'sarlik qilishga ruxsat bermas ekan. Unda kinoxona oldida in qo'yib nima qiladi? Har bir kinoxonaning, bog'ning, xullas, odamlar ko'p to'planadigan joyning o'z egalari bor. Buni bilsang kerak. Qamariddin o'sha kinoxona atrofining xo'jayini. Bolalar unga kelajak uchun kerak. Qamariddin ularni odamlarga nafrat ruhida tarbiyalaydi. Toki ular ulg'ayib birovga qasd qilsa, qo'li qaltiramasin. Vijdoni qiynalmasin. Uning mehribonliklari niqobmi? Yo'q, niqob emas. Bilasanmi, odam jinoyatchi bo'lib tug'ilmaydi. Uni atrof muhit jinoyatchi qilib tarbiyalaydi. Mehribonlik Qamariddinning qonida bor. Ammo u hayotdan zada bo'lib o'sgan. Ana shu zadalik uning ruhiyatiga qumron. Biroq ba'zi-ba'zida bulutlarni yorib quyosh ko'ringanday, uning qonidagi mehribonlik yuzaga qalqib chiqadi. Qamariddinning baxti ham, baxtsizligi ham shu. Bu haqda yana gapiramiz. Menga yana bir narsa yoqmadi. Aytaveraymi? Ayt. Qissada nuqul yomon bolalarni ko'rsatyapsiz. Yaxshilar qani?
Sen kelajakda tanqidchilardan kutayotgan savolimni berding. To'g'ri. Bu asarni o'qiganda hamma yoqni yomon bola bosib ketganga o'xshashi mumkin. Lekin bu noto'g'ri tushuncha. Mening maqsadim yomonlar to'dasini aks ettirish, yaxshilarni bundan ogoh qilish. Shunday ekan, asosiy e'tiborni shu to'daga qaratganim ma'qul. Yaxshilarning yaxshiligi yashirin emas. Yomonlarning yomonligi zirhlangan bo'ladi. Barcha ana shu zirhni yorib haqiqatni ko'ravermaydi. Mening muddaom shu zirhni yorib o'tishga bir harakat qilib ko'rish. Menga asrorning insho yozmagani yoqdi. Uning o'rnida bo'lganimda men ham shunday qilardim. Agar shoshilmayotgan bo'lsangiz, biz yozgan insholarni o'qirdingiz. Olib kelaymi? Tarbiyachimizga kelishingizni aytgan edim. Siz o'tirib turing, men hozir. U shunday deb chiqib ketdi. U koloniyadagi tartib haqida gapirib, achchiq haqiqatni ochgan edi. Men bir necha yillar muqaddam Farg'onadagi bolalar koloniyasida, keyin bu yerda bo'lib o'tgan mahbus bolalarning g'alayonlarini esladim. Tarbiyachilarning noto'g'ri muomalasi, vijdonsizligi tufayli poralangan qalblar jumbushga kelib, betartibliklar yuz bergan edi. Odamlarda bu haqda gapirib bo'lmasdi. Qarangki, nohaqliklarni bolalar sezmaydi deb o'ylasharkan. Sezmaychi. Ularning ziyrak zehni har bir narsani ilg'aydi. Men qalamga olgan Sanjar Keldiyorov ham bir necha oydan keyin bu yerga kelishi kerak. Keldiyorov vaqtni boy berdi. O'g'lini saqlab qola olmasligini biladi. Endi u sud organlarini siquvga oladi. Keyin qo'lini bu yoqqa uzatadi. Axbor aytmoqchi, Sanjar tarbiyachilarning alohida e'tiborida yurib, tarbiyasi yaxshilangani uchun muddatidan ilgari chiqarib yuboriladi. U qamoq nima, ozodlikdan bebahra yurish nima, jazo nimaligini bilmay issiq uyiga qaytadi. U balki esini tanib yaxshi bo'lib ketar. Umidimiz ushalmay, u eski hunarini qilsa-chi? Jazo muddatini qisqartirgan sud, intizom buzilganini ko'rib o'zini ko'rmaganga olgan koloniya tarbiyachisi jazoga tortilmaydimi? Afsuski, ular jazodan chetda qolishadi. Ularni ayblaydigan qonun yo'q. Axbor kirib, xayolim buzildi. U menga bir dasta daftar varaqlarini berdi. Chiroyli va badxat, savodli va chala savod yozuvlar. Inshoning mavzui ajabtovur. Baxt va baxtsizlik, ezgulik va yovuzlik haqida. Bilmadim, bu mavzu kimning aqlidan chiqqan ekan? Baxt va baxtsizlik, ezgulik va yovuzlik haqida asrlar bo'yi necha-necha donishmandlar bahs qurganlar. Bu yerda quyosh nurlari simtikonlar orasida o'tadigan joyda, qorovul itlar tinmay vovullab turadigan noxush go'shada baxt va baxtsizlik haqida nima deb yozish mumkin? Bilaman. Koloniya faqat sim to'siqlar emas. Koloniya bolalar taqdiri, alamlari, dardlari jamlangan joy. Inshoga shubhasiz shu alam, shu dard tushgan bo'lishi kerak. Avval o'zingnikini ol, dedi Axborga. Axbor varaqlar orasidan husnixat bilan yozilgan inshoni olib uzatdi. O'qiyman. Bu yerda atrofga qarashni yoqtirmayman. Baland devor, simtikon ortidan ko'cha shovqini eshitiladi. Uylarning bo'g'otlari ko'rinadi. Bu tomlar ostidagi issiq xonalarda baxtiyor ota-ona, baxtiyor o'g'il qiz yashaydi. Bu yerdan 10-15 chaqirim narida, xuddi shunday tom ostida bir oila yashaydi. Ular ham baxtiyor edilar. Endichi, bir o'g'illari sharmandalik tamg'asi bilan simtikon ortiga tashlangach, bu oiladagi baxtiyorlik quyoshi so'ndimi? Men baxtsizman. O'ynab kuladigan davrimni qamoqxonada o'tkazaman. Ota-onam ham baxtsiz. O'g'il o'stirdim deb yayraydigan mahalda sharmandalik yukidan qatti egilib, ko'cha eshigiga ko'z tikib yashaydi. Men ularni baxtsiz qilib qo'yganim uchun ikki karra baxtsizman. Baxtli bo'lish uchun nima qilish kerak bilmayman. Har holda baxtni kutib uzoq yillar yashashim, kurashishim kerak. Axbor fikrimni eshitishni xohlamaganday darrov ikkinchi inshoni uzatdi. Baxt ozodlikdagi hayotdir. Istagan joyda o'qisang, istagan joyda ishlasang, ishing odamlarga ma'qul kelsa, baxtlisan. Men bu yerda ham o'qib ishlayapman. Lekin bu baxt emas. Yoshim 17 ga bordi. Otam bor. Ammo onam yo'q. O'z onang bo'lishi baxt. 3 yil oldin otamni qamashdi.
Bu otam uchun ham, men uchun ham ulug' baxtsizlik edi. Otam chiqadigan paytda men qamaldim. Baxt degan narsa bizga nasib etarmikan? O'g'irlik tufayli bu yerga tushib o'ylayman. O'g'irlik qilishga hojat bo'lmasa, hamma narsa muhayyo tursa, hech nima qidirmay, sanqimay yashasang baxtlidirsan. Cho'ntaging quruq bo'lsa-yu, o'g'irlik qilsang, so'ng qamalsang, bundan ortiq baxtsizlik bormi? Axbor 3-chi inshoni tutdi. Odam aroqxo'r edi. Onamni urardi. Meni buvim olib ketib boqdilar. 12-ga kirganimda buvimni mashina bosib o'ldirdi. Uyga qaytdim. Buvimnikida baxtli edim. Bu yerda otam endi onamga qo'shib meni, hatto singlimni ham do'p boslardi. Bir kuni so'yil olib uni kaltakladim. Keyin uydan qochib ketdim. O'g'irlik qilib kun kechirdim. Endi baxt nimaligini bilmayman. Bu yerdan chiqib nima qilishimni ham bilmayman. Kutganimdek bo'lib chiqdi. Inshoolar, taqdirlar, alamlar majmuasi edi. Tashqarida saflanish haqida buyruq yangradi. Suhbat qizib kech kirganini sezmabmiz. Endi axbor safga chiqishi kerak. Ro'yxatdagilar nomma-nom chaqirilib tekshiriladi. Men koloniyadan qaytgach yozganlarimni qayta varaqlab o'tirib, axbor bilan bo'lgan suhbatni, bolalar yozgan insholarni bir-bir esladim. Koloniyaga har bir borishim ruhiy ezginlik bilan yakunlanadi. U yerdagi bolalar, garchi shu jazoga loyiq bo'lsalar-da, baribir ularga odamning rahmi keladi. Bu bolalarni kimdir yo'l boshida ushlab qolishi mumkin edi deb o'ylayman. Ammo qani o'sha kimdir? Nima uchun hech kim bolalarni ushlab qolmadi? Koloniyalar torlik qilib, yoniga qo'shimcha yotoqlar qurilyapti. Demak, o'sha kimdir oramizdan butkul yo'qolib ketyapti. Bu dahshat-ku axir. Bu dahshatni qachon anglab yetamiz? Shu o'ylar meni bir necha kun yozuv stoliga yaqinlashtirmadi. Xayolim Asror, Qamariddin, Salimda emas, savol nazari bilan qarab qolgan axborda edi. Kunlar o'tib, asta-sekin yana Asrorning olamiga qaytdim. Ularning taqdiri yana meni o'ziga chorladi. Qo'lga qalam olib, asarning davomini yoza boshladim. Arosat olovida qorilayotgan Asrorning yoniga qaytdim. Tomchi. Yoxud Asrorning ikki xil ona bilan uchrashuvi haqida hikoya. Dengizning behudud bag'rida mavjlar orasida yashayotgan tomchi bir kuni tiniq osmonga mahliyo bo'lib yuksaklarda yashamoqni orzu qilibdi. Quyoshga iltijo etgan ekan, uning munojoti qabul bo'libdi. Quyoshning iliq nurlari tomchini dengiz bag'ridan yulib olibdi-da, yuksaklarga ko'tara boshlabdi. Bu orada tomchini mahliyo qilgan tiniq osmon yuzini bulut to'sibdi. Quyosh nuri tomchini shu bulut ustiga qo'ndiribdi. Bu yer shunchalar sovuq ekanki, tomchi didirab oxiri muz parchasiga aylanibdi. Keyin bulut ustiga sirg'alib tusha boshlabdi. Sal pastroq tushgach, badaniga issiq o'tib, u yana asl holiga qaytibdi. Ammo shamol uni haydab ketibdi. Oqibatda tomchi qadrdoni dengiz mavjlariga emas, qaqirab yotgan tuproqqa tushib, singib ketibdi. Ko'kat ildizlarga ilashib, yorug' jahonga chiqquncha esa ancha vaqt o'tibdi. Anhor bo'ylab borayotgan Asror shu tomchi quyiga tushgan. U avval qo'rqib, keyin mahliyo bo'lib Qamariddinning osmoniga chiqdi. Endi yerga qay ahvolda tushadi? Tuproqqa singib, keyin qachon asl holiga qaytadi? Bu Asrorga noma'lum. Garchi odamlar Mirqosim aka suvga tushib ketib o'libdi deb yurgan bo'lsalar-da, uning ko'ngli tinchigani yo'q. Yolg'izlik uni temir tirnoqlari bilan bo'g'adi. Ko'ngli nima istayotganini Asrorning o'zi ham bilmaydi. Odamlardan qochishni xohlaydi. Birov bilan gaplashishga toqati yo'q. Ko'nglining bu mayliga itoat etsa yana yomon. Yolg'izlik changalida to'lg'ona boshlaydi. Kechkirishini esa qo'rquv bilan kutadi. Qorong'i tushishi bilan o'sha odam, Mirqosim, uning xonasiga kirib keladi. Qarashlari hech o'zgarmaydi. Hatto kiprik qoqmaydi. Endi u Asrorga tashlanmaydi. Tomog'idan bo'g'maydi. Mo'min, itoatkor odamday jim o'tiradi. Xo'rsinadi.
boshpanalaring yo'q edi. Otang endi ko'karib kelayotgan edi. Uyimdan joy berdim. Keyin uy olishida balogardon bo'ldim. Chaqaloqligingda ko'targan edim. Bag'rimga bosgan edim. Shu ko'kragimga tepding. Qattiq tepding. Hali ham og'riyapti. O'lgan bo'lsam ham og'riyapti. Sal ulg'ayganingda yelkamga mindirib o'ynatganman. Shu yelkamga ham tepding. Suyagimni sindirib yuborgansan shekilli og'riyapti. O'lgan bo'lsam ham og'riyapti. Dadang opamning to'yiga bormaganidan keyin odamgarchiligi yo'q ekan deb bordi keldini uzib yuborgan edi. Sen meni tanimading. Men esa seni tanidim. Tepmasang bo'lardi. O'lmasdim. O'lganimdan xafa emasman. Bir kun mas bir kun baribir ketaman-da bu dunyodan. Bolalarim hali yosh edi. Hech bo'lmasa 10 yildan keyin o'ldirsang ham mayli edi. Hozir uyimga bordim. Ezilib o'tirishibdi boyaqishlar. O'zim ham ezilib ketdim. Chiday olmasdan chiqib ketib, sening oldingga keldim. Bilaman. Sen endi urmaysan. Men ham senga tegmayman. Ke, yelkamga min. Seni o'ynataman. Uzoqlarga olib boraman. Yur. Asror javob berishga qo'rqardi. Itoatkorlik bilan o'rnidan turib unga ergashdi. Deraza oldiga yaqinlashganida Mirqosim yo'qolib, Asrorning ko'zlari moshday ochilib, qo'rquvga tushib o'zini orqaga tashlaydi. Ko'zi ilindi deguncha yana o'sha ahvol. Bu tongni ham shu ahvolda kutdi. Oyog'i tortmasa ham maktabga ketdi. 2 soat chidab o'tirdi. Tanaffus paytida diplomatini ko'tardi-da chiqib ketdi. Keyingi kunlar ichida odamovi bo'lib qolgan Asrorning qilig'i sinfdoshlarini yana bir ajablantirdi. Ko'pchilik pul yig'ib adasiga berganimizdan xafa deb o'ylardi. Kinoxona oldida Qamariddin yo'q edi. To'daga yaqindagina qo'shilgan 2 bola pista chaqib o'tirardi. Asror ularga e'tibor bermay o'tdi. 1-2 kun avval Anhorga yaqinlashsa, yuragi orqasiga tortib ketayotgan edi. Marhum suvdan sapchib chiqib, uning yoqasiga yopishib olayotganda edi. Bugun oyoqlari shu Anhor yoqasiga boshladi. Ne ajabki, bu safar suv yuzasida u odamning ko'zlari ko'rinmadi. Loyqa suv hamma sirlarni yopib yubordim. Xotirjam yuraver deganday ohista oqadi. Bu sokinlik Asrorning yuragiga dalda berdi. Biroq odam o'ldirilgan yerga yetganda o'zi sezmagan holda to'xtab qoldi. Yana hammasi ko'z oldida gavdalandi. Uzoqdan odamning qorasi ko'rindi. Salim bilan Qamariddin turib undan sigaret so'rashdi. U odam kutib turuvdilaringmi haromilar deb so'kdi. Qamariddin musht tushirdi. U odam kuchli ekan bir urib Qamariddinni uchirib yubordi. Salim ham urdi. U odamni urug'ini quritish mana bunaqa bo'ladi dedi. Keyin Salim birdan sonini changalab qoldi. Keyin Qamariddin turdi. Uning urgani ham yetardi. Asror nimaga qo'shildi? Balki Qamariddin urganda o'lgandir u kishi. Nima qilib turibsan? Asror cho'chib tushib orqasiga qaradi. Qamariddin o'qrayib turibdi. Nima bor bu yerda? Dedi u g'azab bilan. Keyin Asrorning yelkasiga turtdi. Qani yur, bu atrofga kelma devdim-ku. Yana darsdan qochdingmi? Boshqang ishlamay qolyaptimi? O'zingni tut. Ular asta borishar, pivoxona oldida bo'sh shishalarni mashinaga ortayotgan Tal'at esa chekish bahonasida ulardan ko'z uzmay kuzatardi. Ko'prikka yetganlarida Qamariddin cho'ntagidan 5 ta yuztalik chiqardi-da, Salimnikiga tashlab chiq, deb Asrorga uzatdi. Nima deb beraman? Shunaqa boshqang chatoqda kitobim bor edi de. Keyin shu kitob ichida ekan deb ber. Aeroportda hammollik qilib yig'ardi de. Bor. Ha, bugun gastrolga ketaman. 2-3 kun bo'lmasam kerak. Salimdan xabar olib tur. Qamariddin shunday deb tez-tez yurib ketdi. Asror esa boraymi, bormaymi deganday qilib sekin-sekin odimlardi. Salimning onasi hovliga ekilgan pomidor ko'chatlarini tesha chopib qilayotgan ekan. Sanqi o'rtog'ing kelgani yo'q hali, dedi u. Asrorning salomiga alik olib. Asror kitobi borligini aytdi. Kirib olaver. Bilasan-ku narsalarni. Koshki kitob o'qiydigan bola bo'lsa.